Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Insho kitobidan o'qiyotgan darslarimizni davom ettiramiz va bugungi darsimizda biz eng ahamiyatli bo'lgan darslardan biri bular bog'lovchi va kirish so'zlar haqida gaplashamiz. Ya'ni inshomizda biz fikrlar yoki mazmunni izchilligini ta'minlash uchun ba'zan bir bog'lovchilarga yoki kirish so'zlarga ehtiyoj sezamiz va bu tabiiy. So'zimizni oddiy gaplar bilan ifodalashning o'rniga murakkab gaplar bilan ifodalash uchun ham aynan bizga bog'lovchi va kirish so'zlar yordam beradi. Va nishona topshiriqni bajarilishida sizni lug'at boyligingizni tekshirayotganda ekspert ham aynan sizni bog'lovchilarni qanday ishlatgansiz, gaplaringiz sodda ikkita gapdan iborat, ikkita so'zdan iborat, uchta so'zdan iborat gaplar bo'lganmi yoki murakkab bir-biriga qo'shma gaplar bo'lganmi, o'shalarni ham bir on tekshirib o'tar ekan. Shuning uchun ham biz bog'lovchilarni o'rganib olishimiz va ba'zi bir bog'lovchilarni yodlab olib, o'sha holatdagi strukturada foydalanib nima qilishimiz kerak? Insholarni yozishda foydalanib, demak gaplarni murakkabroq gaplar shaklida yozsak maqsadga muvofiq bo'larkan. Hop, birinchi bo'lib qo'shimchalikni bildiruvchi bog'lovchilar, ya'ni bu va degan so'zni o'rniga keluvchi bog'lovchilar. Birinchisi oddiyrog'i va aydon degan so'z. Ya'ni uhibbul kitabata va aydonir rasm. Men yozishni, shuningdek rasm chizishni yaxshi ko'raman. Xo'p, biz bu yerda uhibbul kitabata nuqta, uhibbur rasma nuqta, uhibbud darsa nuqta deb mana shunaqa qilib yozsak, bu juda ham darajamiz A2 dan ham past ekanligini bildiradi. Shuning uchun mana bu yerda aydon degan so'zni ishlatish orqali biz mana bu nima qildik? Ikkita gapni bitta qilib sharhladik. Kazalika degan so'z, shuningdek القراءة تنمي العقل وكذلك تزيد من الإبداع. O'qish aqlni rivojlantiradi, shuningdek ijodkorlikni oshiradi deb nima qilishimiz mumkin ekan? Yozishimiz mumkin ekan. Yoki bil idofati ila zalik, mana shunga qo'shimcha qilib, huwa mujtahidun bil idofati ila zalik huwa zakiyyun jiddan. O'tirishqoq bunga qo'shimcha qilib, u juda ham aqlli. Tushunarli? Yoki ilavatan ala zalik, mana shunga ilova qilib, bundan tashqari ilavatan ala zalik bunga qo'shimcha tarzda al amalu jama'iy yu'azzizu ruhu at-ta'awuni, ya'ni bundan tashqari jamoaviy ish hamkorlik ruhini mustahkamlaydi. Bundan oldin biror bir gaplar gapirib kelib, ilavatan ala zalik deb nima qilish mumkin ekan? Aytish mumkin ekan. Undan tashqari fadlan an dan tashqari degan ma'noda ila janibi zalik, buni yonida bunga qo'shimcha qilib shaklda fawqa zalik, buni ustida, masalan kana maridan va fawqa zalik kana ya'malu bi juhdin kabir, kasal edim, buni ustiga qattiq mehnat qilardim deyapti. Laysa haza faqat bal, faqat bu emas, balki masalan laysa haza faqat bal innahu karimun jiddan, faqat bu emas, balki u juda sahiy. Oldin mana masalan huwa muaddabun, huwa masalan huwa muaddabun, huwa rajulun solihun, laysa haza faqat bal innahu karimun jiddan desak masalan juda yaxshi bo'lar ekan. Nahika an, boz ustiga degani misol uchun, nahika an annahu mahbubun min jami'in nas, boz ustiga u hamma insonga mahbub edi, sevimli edi. La siyama misol uchun, ayniqsa degan ma'noda. Ad-dirosatu muhimmatun la siyama fi asril hali, dars qilish muhim, ayniqsa hozirgi zamonda deyapti. Xo'p, bu qo'shimchalikni bildirish iboralari edi. Undan tashqari qarama-qarshilikni bildiruvchi bog'lovchilardan ham foydalanishimiz mumkin ekan. Misol uchun lakin, bu juda mashhur. Aradtul xuruja valakin at-taqsa kana sayyi'an. Men nimani xohladim? Tashqariga chiqishni xohladim, lekin havo yomon edi deyapti. Lekin havo nima ekan? Yomon ekan. Birrahmi min, garchi yoki ga qaramasdan, birrahmi min at-ta'ab akmaltul amal. Garchi charchagan bo'lsam ham ishlashni davom ettirdim deyapti. Ma'azalik, shunga qaramay degan yoki shu bilan birga degan. Kanal jawu baridan, ma'azalika kharajtu litanazzuh, havo sovuq edi, shunga qaramay men sayr qilishga chiqdim yoki shu bilan birga men sayr qilishga chiqdim. Bal degan aksincha. Huwa laysa kasulan bal mujtahidun jiddan, u dangasa emas, aksincha juda mehnatkash deyapti. Yoki balki juda mehnatkash desa ham bo'ladi. Rog'ma annahu saghirun lakinnahu zakiyyun jiddan, garchi u kichkina bo'lsa ham u juda aqlli deyapmiz. Ala naqidi zalik, aksincha ma'nosida kelyapti bu ham. Buni ham o'qib qo'yamiz. Baynama ham aksincha ma'nosida kelishi mumkin. G'oyra anna ham biroq, lekin ma'nosida ham kelishi mumkin. Fi hin degani shu vaqtning o'zida, misol uchun fi hin ay yufaddilu ba'dul hudu wa hibbul amakinil muzdahima. Barcha, ya'ni ba'dun, ya'ni ba'zilar tinchlikni afzal ko'rayotgan vaqtda men tirbandlikni, gavjum joylarni yaxshi ko'raman deb. Illa an, biroq ma'nosida keladi. Al-amalu muhimmun illa annahu murhiqun ahyanan. Ish muhim, biroq ba'zan juda charchatadi deyapti. Bil aksi, aksincha, badalan min zalik, buni o'rniga la yazalu, hanuz, huwa la yazalu ya'taqid anna an-najaha sahlun. U hali hanuz muvaffaqiyat oson deb o'ylaydi deyapmiz.
Undan tashqari sabab va natijani bildiruvchi bog'lovchilar ham bor. Misol uchun li'anna, chunki, darastu kaseeran li'annani uridu an-najah. بسبب سبب لي بسبب المطر لم أذهب إلى العمل لذلك shuning uchun الطقس جميل لذلك خرجت للنزهة لكن نتيجة بildirish uchun نتيجة لذلك لم يذاكر جيدا ونتيجة لذلك رسب بما أن degani tufayli بما أن الدراسة مهمة سأعطيها كل وقتي ta'lim muhim bo'lganligi sababli men unga butun vaqtni bag'ishlayman deb. إذن demak لهذا السبب حيث إذن فإن فإن العمل جاد هو الحال. demak albatta jiddiy mehnat qilish bu yechimdir deyapti. Bilfadli tufayli najaha bifadli juhudihi, u o'z mehnati tufayli muvaffaqiyatga erishdi. Va tartib va vaqtni bildiruvchi bog'lovchilar ham juda muhim. Ayniqsa paragraflarni tartiblab kelayotganingizda bunga ahamiyat berishingiz birinchi o'rinda turadi. Misol uchun avvalan, birinchidan deb ketish. Avvalan yajibu an nafham al-mushkilata jayyidan qabla an nabda fi halliha. muammoni yaxshi tushunishimiz kerak, keyin uni hal qilamiz deyapmiz. ثانيا علينا أن نضع خطة واضحة. أخيرا أكملت العمل. أثناء حصتي كان الجميع يستمع باهتمام. عندما qachon degan ma'noda في البداية boshlanishda في نفس الوقت shu vaqtni o'zida كان يقرأ كتابا وفي نفس الوقت الذي كنت أعمل فيه. u kitob o'qiyotgan edi, men bir vaqtning o'zida ishlar bilan band edim. Men o'sha vaqtni o'zida ish bilan band bo'lgan edim va u kitob o'qir edim. oldin قبل أن تذهب تأكد من أخذ المفاتيح. mafatih bo'lib qolibdi. Borishdan oldin kalitlarni olib ketishni tekshirib ko'r deyapti. Ya'ni kalitlarni olib olganingni qarab ko'r bir marta deyapti. Ba'da an dan keyin degan ma'noda. Xo'p, keyin esa maqsadni bildiruvchi bog'lovchilar ham bizga juda ham asqotadi. Masalan, likay uchun, darastu likay anjah, min ajli uchunman, bi hadaf maqsadida, hatta bi g'arad g'arazida, ijtama'na bi g'aradi hallil mushkila deyapti. Tahqiq, erishish uchun biror narsaga tahqiq, qasada maqsadida, jaa qasdil musaada desa bo'larkan, u yordam berish maqsadida keldi. من أجل أن نحصل على نتيجة جيدة علينا أن نجتهد. yaxshi natijaga erishish uchun biz mehnat qilishimiz kerak deyapti. Bihadafi an ala amali an umid ma'nosida. Shartni bildiruvchi bog'lovchilar ham endi gapimizda ko'pincha shart ishlatmaymiz. Men ko'p o'quvchilarni tekshiraman. Insholarda shart kelmaydi. Shartni bildiruvchi bog'lovchilar va shart ergash gapli qo'shma gaplardan foydalanmaydi. Aslida bu ingliz tili imtihonida ham, arab tili imtihonida ham so'zlovchini grammatikasi yaxshi ekanligini bildirib keladigan grammatik struktura hisoblanadi. Misol uchun, iza darasta jayyidan satanjahu, agar yaxshi o'qisang muvaffaqiyatli bo'lasan. Iza ta'ammalna hadhihi al-mushkilata jayyidan sawfa najidu al-hal. Agar bu muammoni yaxshilab fikrlaydigan bo'lsak, yechim topamiz deb ko'ryapsizlarmi? Bu oddiy ikkita gapni masalan shart gaplarga qolipiga solish orqali gapni qanday ham strukturasini oshirib yuborish mumkin. Agar edi, masalan, law kana huna lakhbarnahu bil haqiqa. Agar u bu yerda bo'lganda edi, biz haqiqatni aytgan bo'lardik. In agar, tolama agar bo'lsa, bi sharti bilan, illa iza faqat shunday bo'lsa, lan tanjah illa iza ijtahadna, biz faqat xatti harakat qilsakkina muvaffaqiyatga erishamiz debdi. Ala sharti an ma dama kabi nimalardan foydalanishimiz mumkin ekan? Shartni bildiradigan bog'lovchilardan foydalanishimiz mumkin ekan. Undan tashqari taqqoslash va o'xshashlikni bildiruvchi bog'lovchilar ham bor. Misol uchun misol kama, xuddi, shabihun bi hazal hal shabihun bil hal allazi qaddamtuhu. Bu men yechim bergan yechimga o'xshar ekan deyapti. Kazalika shuningdek, tamaman misl, u tamoman u aynan o'zi masalan ya'malu tamaman misla validihi, u tamom otasiga o'xshab ishlar ekan. بنفس الطريقة mana shu yo'l orqali xuddi shu tarzda misol uchun ta'amalu بنفس الطريقة مع جميع الطلاب. Mana shu tarzda barcha talabalar bilan muomala qil deyapti. Ala g'irari degani kopiyasi degani, o'xshashi degani. حدثت المشكلة على غرار ما حصل السنة الماضية. Ya'ni o'tgan yilda hosil bo'lganga o'xshash muammo sodir bo'ldi deyapti. Bimisli kabi mutabiqun li, to'g'ri keluvchi, ka'anna go'yo kabi nimalardan foydalanishimiz mumkin ekan? Xo'p, bu yerda nima dedik? O'xshashlikni bildiruvchi iboralar. Izoh berish yoki ta'kidlash uchun qanaqa iboralar ishlatamiz? Ya'ni degan ibora bu ko'p. An-najah ya'ni al-amalul jad wal muthabara. Muvaffaqiyat ya'ni bu qattiq mehnat va sabr deyapti. Bima'na ma'nosida ay ya'ni degan xususan ayniqsa
ala vajhi tahdid ochiq shaklda aytadigan bo'lsak degan, bivuduh aniq aytadigan bo'lsak, biibaratin ukhra boshqacha aytadigan bo'lsak, bil axos ayniqsa ma'a ta'kidi ala, mana alohida ta'kidlash joiz deyapti. Endi bu yerda o'qib qo'yasizlar o'zlaringiz, men bu yerda faqat iboralarni o'zini o'qib ketyapman. Minal muhim muhim masalan minal muhim an na'mala bi jiddi tahqiq ahdafina. Maqsadlarimizni amalga oshirish uchun qattiq mehnat qilishimiz muhim bo'lgan narsa deyapmiz. Keyin albatta insho yozar ekanmiz, xat yozar ekanmiz, nimamiz muhim? Shu xulosa qismini yozish muhim. O'sha xulosa qismini boshlashda qanaqa iboralardan foydalansak bo'ladi? Fin nihoya, nihoyat so'zimni so'ngida ma'nosi. Xulosatul qavl, xulosa qilib aytganda, umuman olib aytganda, fil mujmal olib, ya'ni umuman degani bu ham umuman olib aytganda, axiran nihoyat so'ngida yoki xitaman deyish ham to'g'ri. Binoan ala zalika, yuqorida o'tganlarga binoan, ma sabaqa, u yuqoriga o'tgan fikrlardan kelib chiqadigan narsa, bin nihoyati yakunida, bixtisorin qisqacha qilib aytganda kabi iboralardan ham foydalanishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari istisnoni bildiruvchi bog'lovchilardan ham so'zimiz jarayonida foydalanishimiz mumkin va bu ham istisnoli gaplar ham, bu ham C1 strukturasidagi gaplar hisoblanadi. Misol uchun, najahal jami'u illa taliban wahidan. Hamma muvaffaqiyat qozondi, faqat birgina talaba muvaffaqiyat qozonmadi deyapti. Bu yerda oddiy gaplar, siz esa masalan sizga berilgan mazmun asosidan ham farqlar topishingiz mumkin ekan. Ya'ni nimalar istisno gaplari ham topishingiz mumkin ekan. Istisno gaplar yashashingiz mumkin ekan, xullas aytadigan bo'lsak. Istisna, siva, ada, mana bu yerda hammasi ma'ada, hammasi nima? Istisno adovatlari deymiz. Istisno bog'lovchilar. Keyin esa fikr bildirish ham, bu ham juda yaxshi iboralar. Aynan inshoda nimada? Xulosa qismida ham, ba'zan kirish qismida ham biz o'zimizni fikrlarimizni bildirishimizga ehtiyoj sezamiz. Shu holatda biz qanday boshlar ekanmiz? Fi ra'yi, meni fikrimcha, fi ra'yi hazihi afdalu tariqatin li hallil mushkila, yoki a'taqidu anna min wajhati nazari hazihi al-fikratu ghayru amaliyya. مثال عشان على حد اعتقادي يجب أن نركز على الحلول، وبحسب رأيي هذا المشروع بحاجة إلى تعديل. شخصيا أرى أن هناك حاجة لمزيد من التحسين، كما أرى الحل الأفضل هو البدء من جديد. من رأيي الشخصي، في تقديري أظن أن على رأيي بحسب وجهة نظري من تجربتي degan so'zlardan yoki kama ya'taqidul ba'd fi tasawwuri degan so'zlardan nima qilishimiz mumkin ekan? Suhbat jarayonida foydalanishimiz mumkin ekan. Keyin esa misol keltiruvchi bog'lovchilar ham muhim, chunki imtihonda insho yozish jarayonida albatta misollar ham keltirib o'tasiz. Misol uchun ala sabilil misal, masalan degan ma'noda. Masalan min amsilatin, misollaridan, min amsilatin hazihi al-mushkilatu huwa naqsul mawarid. Bu muammolarning misollaridan biri resurslarning yetishmasligi. كما في الأمثلة التي ذكرناها هذا الحال فعال جدا. yuqoridagi misollarda aytganimiz singari bu yechim juda ham faoldir. Kama fil amsilati desak to'g'ri bo'lar ekan. Kama fi bo'lib qolibdi bu yerda. Kama fil amsilati, ya'ni misollardagi singari. Kama huval halu ma'a, mana bu bo'lgani kabi degan ma'noda. Masalan, kama huval halu ma'i xuttatin yajibu an yakuna ladayna istratejiyyatun wadiha. Har qanday rejada bo'lgani kabi bizda ham aniq strategiya bo'lishi kerak deyapmiz. Masalan ala zalik, buni misoli sifatida bu yerda misol yozilgan. Va shu bilan tugatdik bu mavzuni. Bu yerda videoda sizlarga ko'rsatib o'tildi, hammasi o'zimizga kerakli joyini yozib olamiz va bu muhim darslardan biri hisoblanar ekan. Inshaalloh keyingi darslarda to'laqonli insho yozish strukturasi, u qanday yoziladi, nimalarga ahamiyat berish kerak, shular haqida so'zlashamiz. Fi amanillah, ilal liqo'il qarib.